4 bosqich talabasi Farangiz Sodiqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Yaqin kelajakda O'zbekiston aholisi ko'payishi kutilyaptimi yanada yoki kamayishi kutilyaptimi? Tendensiya shunaqa davom etsa, kelajakda aholi o'sishi kamayadi. Bunga muqobil birorta yechim bormi? Changni O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri haqida bo'lgan ikkinchi o'rinda Toshkent kimyo texnologiyani qo'yganman degan. Nima uchun aynan Toshkent kimyo texnologiya institutini tanlagansiz? Respublika konferensiyalarida, xalqaro konferensiyalarda ishtirok etdik. Birinchi o'rinlarni har doim olib kelyapmiz. Haligacha yordam beradilar bizga. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Qisqa tanaffusdan so'ng maxsus podkast dasturi yana ekraningizda va bugungi mehmonimiz Toshkent kimyo texnologiya institutining 4-bosqich talabasi Farangiz Sodiqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Avvalambor o'zingizni tanishtirsangiz. Men Sodiqova Farangiz, sanoat muhandisligi va menejment fakulteti menejment yo'nalishi 4-bosqich talabasiman. 2023-yil Toshkent kimyo texnologiya institutida Husniddin Rustamov nomidagi atoqli olim stipendiyasi nomzodi va 2024-yil Islom Karimov nomidagi nomdor stipendiyati hisoblanaman. Nima uchun aynan iqtisod yo'nalishini tanlagansiz? Xo'p, bunga kelsak, yoshligimdan xarakterim strogiy bo'lgan va har doim boshqaruvga bo'lgan qiziqishim katta bo'lgan. Shu uchun litsey vaqtida ham iqtisod yo'nalishini tanlaganman. Garchi u yerda 20 ta o'g'il bolaga 5 ta qiz bola bo'lgan bo'lsa ham, hozir institutda ham management yo'nalishini tanlaganman va shu yo'nalishda ketyapman. Kelajakda xudo xohlasa magistratura va keyinchalik doktorantura yo'nalish bo'yicha ham davom ettirmoqchiman shu yo'nalishda. Xo'p, siz 2024-yilda Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi bo'ldingiz. Ushbu stipendiyaga sovrindor bo'lish uchun hamma fanlardan 5 baho olishdan tashqari qaysidir yo'nalishda ilmiy izlanishlar ham olib borish kerak. Siz qaysi mavzuni tanlagansiz va bu mavzuda qanday ishlar amalga oshirdingiz? Xo'p, ilmiy ishlarga kelsak, bitta nom bilan aytganda turli xil faktorlarni O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri, unda keltirib chiqaradigan muammolar va ularning yechimlari bo'yicha ilmiy izlanishlar qilib boraman. O'zi boshlanishi 22-yilda boshlangan. O'zimiz institutda noyabr oyida 2022-yili kimyo gazni qayta ishlash bo'yicha dolzarb muammolar respublika ilmiy haftaligi bo'lgan. O'shanda partnyorim Nasrin Davronbekdan taklif chiqqan, Farangiz tezis yozaylik, shunga qiziqib ko'raylik deb. O'sha bilan boshlanib ketib, mana haligacha 10 tadan ziyod maqola, tezislar yozdik, turli xil respublika konferensiyalarida, xalqaro konferensiyalarda ishtirok etdik. Birinchi o'rinlarni har doim olib kelyapmiz va yo'nalishimiz shu bo'yicha davom etyapti. Maqolalarimiz bo'yicha kelsak, birinchi yozganimiz Jahon savdo tashkilotiga O'zbekistonni a'zo bo'lishi haqida bo'lgan. Unda kamchiliklar va yutuqlar bo'yicha bo'lgan. Keyinchalik faktorlarga o'tib ketganmiz. Oxirgilardan bittasi bu changni O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri haqida bo'lgan. U yerda har bir elementlar ikir-chikirgacha o'rganib chiqilgan. Oddiy chang aholiga qancha zarar olib kelishi mumkin iqtisodiy jihatdan va chang natijasida kelib chiqadigan kasalliklar va qaysidir kasalliklar natijasida inson o'limi va bir inson bevaqt o'limi iqtisodiyotga qancha ta'sir pul miqdorida, o'lcham miqdorida ta'sirini o'rganib chiqqanmiz va uni prezentatsiya qilganmiz. Undan tashqari xalqaro jurnalda Science Innovation degan jurnal bor, o'zimizda ro'yxatdan o'tgan. O'shanda maqolalarimizni chop etamiz. Institutda har yili bo'lib o'tadigan Umidli kimyogarlar konferensiyasi bor. Unda ham 2 yildan beri ishtirok etib, ikkalamiz ham birinchi o'rinlarni olib kelmoqdamiz. Hozir siz O'zbekistondagi aholini kamayib borishi to'g'risida ilmiy izlanish olib boryapman dedingiz. Yaqin kelajakda O'zbekiston aholisi ko'payishi kutilyaptimi yanada yoki kamayishi kutilyaptimi? Bizani hozir olib borayotgan ilmiy ishimiz bo'yicha olib qarasak, menimcha, agar tendensiya shunaqa davom etsa, hozir kunda to'g'ri ko'payib borayotgandir, lekin tendensiya shunaqa davom etsa, kelajakda aholi o'sishi kamayadi. Chunki hozir kunda har yil o'tgan sari aholini tug'ish yoshi kechikib bormoqda va o'shaning natijasida aholi kamroq ham tug'ishga olib kelyapti va bu iqtisodiyotga juda katta zarar hisoblanadi. Biz o'sha narsalar bo'yicha ilmiy ishlar olib bormoqdamiz. Xo'p, bunga muqobil birorta yechim bormi? Masalan, kamayib ketishini oldini olishga qaratilgan. Xo'p, aynan iqtisod bo'yicha va birinchi iqtisodiy yechim bo'lishi mumkin bo'lgan bu aholini
kamroq vaqt sarflab vaqtini kamroq oladigan ishda lekin daromad yuqori bo'lgan ishlarga jalb qilish, shunaqa ishlarni tashkillashtirish. Xususiy sektorda bunaqa ishlar ko'p. Masalan, KPI sistema bor, o'sha sistema bo'yicha ishlaydiganlar. Birinchi yechim menimcha shu bo'ladi va qolgan yechimlar bo'yicha ham ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Tushunarli. Guruhingizda mana shu ilmiy izlanishlarga qiziquvchi, ilmiy maqolalar yozib turuvchi talaba qizlar bormi? Talaba qizlarda bor. Bitta, ikkita, kamroq. Chunki ilmiy izlanish, masalan, o'zimizdan kelib chiqib aytsam, bitta maqolaga kamida 4 oy, 3 oy vaqtimiz ketadi. Chunki bitta copy desk emas. Biza aynan chang bo'yicha aytganimda Kuvaytni, keyin Janubiy Koreya, Shimoliy Koreya, u yerdagi olimlarni 2002-yilda qilgan ilmiy izlanishlarni olib, o'qib, uni tarjima qilib o'rganib chiqqanmiz. Bu juda ko'p vaqt, sabr talab qiladi. Undan tashqari moliyaviy xarajat juda ko'p ketadi. Shuning uchun hammani ham sabri yetmaydi, bor. Ularni ham tortmayapsizmi ilmiy izlanishlaringizga? Ilmiy izlanishlarga mas'ul, lekin Xudo xohlasa o'zimiz komanda tashkillashtirmoqchimiz. Yaqinda mana shu Davron degan sherigimdan taklif chiqdi. Institutda nimadir tashkillashtiraylik deb, keyin olimpiada tashkillashtiramiz dedi. Shu menejment fani va iqtisod fanlari, korxona boshqaruv fanlari bo'yicha olimpiada tashkillashtirdik. Bir kunda tashkillashtirdik. Bir kun bo'ldi, ya'ni olimpiada. Va olimpiadada 70 ta talaba 1-kurs, 2, 3-kurs uchalasi ham ishtirok etishdi va yutuqqa turli xil moliyaviy yordam, undan tashqari shu ERP boshqaruv kursini qo'ygan edik. 5 ta talabani qo'yganmiz va balli bir xil bo'lgan talabalarga hammasiga yutuqni beramiz deb qo'ygan edik va 8 ta talaba g'olib bo'lishdi. Taqdirlash marosimini ham agar tanisangiz, Alisher Shayxov degan diplomat borlar, legenda deyishadi O'zbekistonda. O'sha kishini taklif qildik va u kishi kelib taqdirlash marosimida o'zlari taqdirlab berdilar talabalarni. Talabalar bilan fikr almashdilar va startap g'oyalar bo'yicha ular bilan suhbatlashdilar. Endi talabalarda nima startap g'oyalari bo'lsa, boshqa bo'lsa, bemalol bizga ham murojaat qilishsa, shu Alisher Shayxov bilan bog'lab biza nima qilishimiz mumkin savollar bo'yicha. Tushunarli, rahmat. Boya yuqorida changni O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri deb aytib o'tib ketdingiz. Changni iqtisodiyotga ta'siri bu insonlarning salomatligiga yomon ta'sir qilib, ya'ni insonlar bevaqt ko'z yumib, buning natijasida qaysidir ishchi o'rinlari kamayib qolishi yoki olim bo'lsa, ilmiy izlanishlar to'xtab qolishi nazarda tutilganmi yoki boshqa omillar bormi? Bu yerda biz aynan changni O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri bo'yicha 5 ta kategoriyaga bo'lganmiz. Bular hozir ketma-ketligi nima emas u? Aytib bersam, masalan, aviya bo'yicha, aviya yo'nalishi bo'yicha 23-yilda adashmasam yo 2 yo 3 kun chang havo sababli samolyotlar uchishi to'xtatilgan yoki boshqa joyga qo'nishi kerak bo'lgan samolyot boshqa hududga qo'ngan va bu juda katta miqdordagi zarar olib keltirgan aviakompaniyalarga. Ularni hisoblab har bir tiyinigacha hisoblab yozganmiz. Keyingi soha bu agro soha. Masalan, changni, havoni chang bo'lishi va o'sha changni keltirib chiqaradigan condition, muhit yerni masalan quruqlashishiga, boshqasiga olib keladi va biza masalan mevalarni eksport bilan shug'ullanamiz va o'sha eksportimizga mevalarning kamayib ketishi yoki sifatini tushishi bizning eksportimizga ta'sir qiladi. Bu bevosita O'zbekiston iqtisodiyotiga minus hisoblanadi. Keyingi nimasi esa, keyingi kategoriya tanlaganimiz aholini shu chang natijasida kelib chiqadigan kasalliklarga yoki chang natijasida o'sha chang olib kelib chiqadigan narsalarga qiladigan xarajatlarni hisoblab chiqqanmiz. Oddiy o'ziz masalan havo chang bo'lsa, maska taqasiz, maska olasiz yoki agar qanaqadir allergiyangiz bo'lsa, changda u birdan qo'zg'aladi va unga allergik dorilar olasiz. O'sha narsalarni hammasini hisoblab chiqqanmiz. Bu maqolani yozganimizda Sog'liqni saqlash vazirligiga ham telefon qilganmiz, statistika vazirliklariga xat bilan chiqqanmiz. O'sha javoblarni pul bilan sotib olganmiz, как положено, anchagina katta xarajat ham ketgan, vaqt ham. Keyingi kategoriya aholi o'limi dedim, so'raganiz. Unda aynan olim yoki kimnidir o'lim emas. O'lim yoshda bevaqt o'lim yoshi berilgan, bevaqt o'lim bo'ladi. Masalan, 20 yoshda inson hayotdan ko'z yumsa, bu bevaqt o'lim hisoblanadi. Chunki endi gullab yashnagan payti, endi ishlaydigan davrida hayotdan ko'z yumadi.
va bir insonni o'limi har bir davlatga miqdori belgilangan iqtisodchilar o'rtasida shuncha million dollar, shuncha milliard dollar zarar keltiradi deb biz O'zbekiston sharoiti uchun o'shani hisoblab chiqdik. O'shanda ham statistika agentligidan so'radik statistikalarni, masalan qon tomir kasalliklari changdan ham kelib chiqadigan qanaqadir bir sabab bor ekan, endi hammasi emas, qanchadir qismi, o'shalarni so'rab aniqlashtirib hisoblab chiqdik va oxirida umumiy nimani oldik va solishtirib ko'rsak jadvalda 2023-yilda chang uchun ketgan xarajat yalpi ichki mahsulotni 3-4% atrofida kelib chiqardi. Bu adashmasam sog'liq saqlashga ajratilgan budjetdan ajratilgan pul bilan почти barobar etdi. Shu narsalarni hisoblab chiqamiz. Tushunarli javobingiz uchun kattakon rahmat. Nima uchun aynan Toshkent kimyo texnologiya institutini tanlagansiz? Masalan, boshqa oliygohlarda ham iqtisod yo'nalishlari bor yoki uyingizga yaqin bo'lgani uchunmi yoki qanaqadir tanishingiz yoki qarindoshlaringizning tavsiyasi asosida bu institutga kirganmisiz? Xo'p, bunga kelsak, men o'zi Navoiy shahridanman va bizning Navoiy shahrida ham pedagogika instituti bor, konchilik instituti bor yoki Navoiyga yaqin boshqa institutlar bor. Hozirgi kunda yana xususiy institutlar ochilgan. O'zim Toshkentni tanlaganman, chunki Toshkent megapolis va bu yerda rivojlanish anchagina oson boshqa hududlarga nisbatan. Turli xil sohalar bo'yicha mutaxassislar ko'p o'sha yerda. O'sha uchun Toshkent tanlaganman. Keyin institutlarni o'rganib chiqqanman va institutlar ro'yxatda ko'rsangiz ham bo'ladi. 2-o'rinda Toshkent kimyo texnologiyani qo'yganman degan. Polniy tayyorlanganman. Bunda oila a'zolarim boshida qarshi bo'lishgan. Birinchi iqtisod yo'nalishga qarshi bo'lishgan, keyin aynan Toshkent boshqa hudud bo'lgani uchun qarshi bo'lishgan. O'zimizda ped bor-ku, o'qituvchi bo'lsang bo'ladi yo boshqa bo'lsang bo'ladi, o'tirgan joyingda pul keladi deyishgan. Men aytganman, yo'q, meni xarakterimga, meni nimamga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Men rivojlanishni xohlayman, hattoki yozda ham urishadi. Nima dars qilasan, qo'y yozda dam ol deb. Men nabarot dars qilsam o'shandan energiya olaman, nimadir o'rgansam shundan energiya olaman va Toshkent shu men talab qilgan narsalarga javob bergani uchun ham Toshkent tanlaganman va institutlar ichida shu institut yoqqani uchun shu yerni tanlaganman. Ilmiy maqola yozish va ilmiy yo'nalishlarda izlanishlar olib borish fikri sizga qayerdan kelib qolgan? Masalan, maktab bitiruvchisi oliygohga o'qishga kirgandan so'ng unda ilmiy maqola yozish degan tushuncha ham bo'lmaydi, ilmiy izlanish olib borilishi kerakligi to'g'risida ham tushuncha bo'lmaydi. Sizga nima turtki bo'lgan mana shu ilmiy izlanish olib borishga va maqolalar yozishga qiziqish uyg'onishiga? Xo'p, o'zi litseyda o'qigan paytimda rahmatli Eson va Gulchehra Esonovna degan o'qituvchim bo'lganlar va o'sha o'qituvchim bilan har doim shu iqtisodga doir yo matematika faniga doir mavzularda bahslashardik, suhbatlashardik, turli xil hayot bo'yicha maslahatlar berardilar va institutga kirgan paytim o'sha o'qituvchim aytganlar, "Farangiz, Xudo xohlasa seni qabul qilishing juda ham yaxshi va Xudo xohlasa sen kelajakda shu prezident stipendiyasi yo Islom Karimov stipendiyasiga topshirsang bo'ladi. Men esa juda ko'p konferensiyalarda ishtirok etaman, yoshimga qaramay, yoshim o'tganiga qaramay. Agar kelajakda senga qiziq bo'lsa, boshqa bo'lsa, men senga bevosita yordam berishim mumkin" deganlar. Afsuski birinchi kursni bitirganimdan olamdan o'tganlar. Shu birinchi kursligimda davrondan keyin taklif chiqqan. Как раз o'zim o'sha narsa haqida o'ylab yurgan paytimda keyin o'zimiz fakultetdagi Tohirov Akbar o'qituvchimiz bizga yordam berganlar, gaplashganmiz, fikrimizga to'g'ri kelgan. O'zlari ham yoshlar, biz ham yoshmiz. Masalan, ba'zida yosh o'rtasidagi farq katta bo'lsa, fikrlarni tushunish, boshqa bo'lish qiyinroq bo'ladi-yu. Bizda u narsa umuman kuzatilmagan va biz ikki talaba birlashib yozish boshlaganmiz. Akbar aka esa bizga savol berganimizda, murojaat qilganimizda bemalol javob berib, kechasi bo'ladimi, kunduzi bo'ladimi, telefon qilamizmi, yordam berganlar va ilmiy rahbarimiz ham Tohirov Akbar hisoblanadilar. Ularga behisob rahmat deymiz. Ikkalamiz ham xursandmiz, juda ham haligacha yordam beradilar bizga. Javoblaringiz uchun va mazmunli suhbat uchun sizga kattakon rahmat aytamiz va kirib kelayotgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan tabriklab qolamiz. Bugungi mehmonimiz Toshkent kimyo texnologiya institutining 4-bosqich talabasi, Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi Farangiz Sodiqova bo'ldi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.